dildor aytishimiz mumkinki kundalik ratsionimizda baliqdan ham ko'p iste'mol qilinadigan mahsulot bu albatta go'sht hisoblanadi unga hamisha ehtiyoj yuqori bo'lgan qolaversa chorvachilikni rivojlantirish orqali aholining sut va sut mahsulotlariga bo'lgan talabi ham qondiriladi to'g'ri aytasiz bugun qishloq xo'jaligining ushbu tarmog'ida asosiy e'tibor naslli qora mollarni yetishtirishga qaratilyapti muhbirimiz Sarishtonlik fermer ayol qo'l ostidagi xo'jalik faoliyati istiqboldagi loyihalari bilan tanishdi chorvachilik uchun berilayotgan imtiyozli kreditlardan unumli foydalangan rishtonlik mo'tabarxon ona ahmedova o'tgan yili dekabr oyida ushbu chorva mollarini yurtimizga olib keldi oradan ko'p o'tmay esa ular sun'iy urug'lantirildi natijalar yomon emas bugun chorva soni 2 barobarga ortgan 2020 yilda germaniyadan naslilik chorva mol olib keldik 30 bosh shundan hozirgi kunda 64 ta bo'ldi 30 letrdan 40 litrgacha sut berar ekan tadbirkor yaqin kunlar ichida sut mahsulotlarini shu yerning o'zida qayta ishlash korxonasini ochish harakatlarini boshlab yuborgan men oddiy terimchi ayoldan shunchalik darajaga yetaman deb o'ylamagandim o'zbekistonimizni ayollarga tadbirkorlarga e'tiborini samarasidir deb bi'laman ta'kidlash kerakki imtiyozli kredit mablag'larini olib chorva hayvonlarini xorijdan keltirish jarayonida o'z agroinspeksiya mutasaddilarning ham ko'magi katta bo'ldi agar barcha ko'zlangan jarayon hamda say harakatlar ko'ngildagidek kechib tursa xorijdan yana naslli qora mollarni olib kelish niyati borligini ta'kidlaydi opa biz bilan bo'lib o'tgan suhbat yakunida